Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, ajoyib yangilik, ya'ni birinchi qadamlarni uji boshlab qo'yganimizga ancha bo'lib ketdi. Shuning uchun ko'rmagan, bilmaganlar uchun bu videomizni bizlar sizlarga qo'yib bermoqchimiz. Chunki bizlar hozir Rossiyada juda katta ishni boshladik. Ya'ni yuridik o'zimizni musofirlarga, butun Rossiyaga yuradigan aka-ukalarimiz uchun yuridik pomish, ya'ni advokatlar, yuristlarni tashkillashtirdik. Shuning uchun do'stlar, hammalaringni o'sha bitta kanalda bitta yerga to'plamoqchiman. Kimda qanaqa muammosi bo'lsa, xot yarim kechasi bo'lsin, любое время qanaqa pozitsiyada o'sha militsiyaga tushib qolasizlarmi yoki bir nito polojeniyaga tushib qolasizlarmi do'stlar, albatta sizlar murojaat qiladigan yerlaring bor. Так что, do'stlar, pastga kommentariyada ссылка qoldiraman, Telegram ссылка kirib, obuna bo'lib kirib, postoyanni ko'rib kuzatib turinglar. Endi so'raganlar uchun bu videoni qo'yib bermoqchiman. Mana kecha 3-4 ta akamiz Moskvada dokumenti bo'lib turib, militsiyalar ushlab olib, adliyaga tiqib qo'ygan. Lekin bir og'iz bizni yuristlarimizga murojaat qilgandan keyin o'zlari olib borib chiqarib olib kelishdi. Так что, do'stlar, bundan keyin xudo xohlasa barcha musofirlarimiz o'zlaringni qonun qoidalaringni bilib, ja bilmagan taqdirda ham advokatlarimiz orqali ishlaringni tezda hal qilasizlar. Shuning uchun do'stlar, bu videoni tarqatib beringlar va butun Rossiyaga yuradigan o'zbekistonlik aka-ukalarimiz ko'rishligini va poddershka berib va bitta yerga yig'ilib kuzatib turishlaringni so'rab qolaman. Hammaga rahmat va Moskvadagi yurist aka-ukalarimizga ham ajoyib rahmat. Va bu narsaga bizlarga qo'llab-quvvatlab kontrol qilishga, o'sha narsani tashkillashtirishga yordam bergan Umid akaga ham kattakon rahmat. Так что, do'stlar, kuch birlikda, olg'a o'zbegim. Bundan keyin xudo xohlasa ko'ngilni xotirjam qilinglar. Hammasi zo'r bo'ladi. Marhamat, videoni ko'ringlar. Assalomu alaykum hammaga. Rahmat Nasim bo'lgani yuristlarga. Biz mana yarim kun yo'qotdik. Bizlarga yordam berib, bizlarni olib chiqib ketdi politsiyadan. Xullas, rahmat hammaga. Nasim bo'lib, ayetlar. Yuristlar ayetlar. Bizlar aytganimizdek. Assalomu alaykum, Nasim aka, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Aka, lekin rahmat, mana yuristlar akalar haqiqatdan ham yoritilar ekan. Haqiqatdan ham zo'r ishlar ekan, o'zini ishiga mukammal o'zini ishini bilgan akalar ekan. Biza milisxonadan bugun olib chiqdi. 5 ta milisani qator qilib gazini berib chiqib, biza olib chiqib ketdi mana. Rahmat aka.